Europa Şampiyonlar Ligi finalinde kim galaba kazanır? City. Manchester City. Win Manchester City. Ben de ben oylaşım bu üçe bugün Inter galaba kazanırsa gerek. Ya bo'lishi mumkin emas. City ko'proq baribir City ning imkoniyati yuqori. Menimcha men Inter ga ishqbozlik qilaman. Minimal hisobda Inter g'alaba qozonsa kerak. Forza Inter. Bugun City. Far. Bugun Yevropa Chempionlariga finalda kim g'alaba qozonadi? City. City degan. Namnoga seni. City gana ishonadi. Shu Interga valid qilamiz. Endi shu Inter ichini xohlaymiz. City olsun xohlamayman. Forza aytsam, lekin men Cityga valid qilaman. Qizil bo'ri, qizil bo'ri. Menimcha katta ehtimollar bilan Manchester City. Mani taxminim City g'alaba qozonadi. Lekin Inter ham kurashib beradi. The man here jokes, so you gotta get loose with the henny and the coke.